fakt yigirma to'rt dasturini statistik raqamlar bilan davom ettiramiz o'zbekistonda joriy yilning 9 oyi davomida o'n ikki butun o'ndan ikki million aqsh dollari qiymatidagi ikki ming bir yuz sakson tonnadan ortiq yong'oq eksport qilindi bojxona rejimida rasmiylashtirilgan mazkur eksportning 32% ikki foizi qirg'iziston 9% foizi rossiya to'qqiz foizi belarus va sakkiz foizi iroq davlatiga to'g'ri keladi shuningdek joriy yilda yurtimizdan ilk bora vengriya koreya respublikasi xitoy shvetsariya va germaniyaga yong'oq eksporti yo'lga qo'yildi deya xabar bermoqda davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati